Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Yana bir obyektimizga yetib keldik. Obyektimiz To'rtko'l. Kaltaminordamiz. Так, bu obyektimizda ishlardan shu yana потолок ni ishlash kerak. Noodatiy ishlardan yana birisi joyimizda ayirib tushgan ekan, nima bo'ladi? Çatlak. Shu yerimiz yana угольник bilan шпилька armatura yordamida tortib berdik. Shuni uzoq bo'yna içinden bu стык. Shu bu yoqqa ketmasligi uchun torttirib qo'ydik buni 3 tane. Шпилька armatura ayoq tarafida yo'q, bu yoqida bor. Bu yoqimiz yana кухня. Yerimizning pol potologini o'tgan yil ishlab ketgan edik. Armatura 16lik 16lik 18lik mi bo'lishi kerak, 18lik. Шпилька miz 16lik. Ikkisini сварка etib birlashtirib 1 metr bu yoqqa, orqasida 1 metr bu yoqqa yuborib qo'yibmiz сварка etib. Bu tarafidan угольник bilan o'sha yoqdan болт ga qatirib, гайка larni, шайба larni tuttirib qo'yibmiz shunday deb. Beshinchi joyimizda çatlak bo'lsa, shunday deb ishlasanglar bo'ladi. Xudo xohlasa shu bilan qolib ketadi bu. Yana bu ayriqni borib bu yoqqa chiqadi bu. Keyin грунтовка kerak bo'ladi, rot pontini urib o'tdi. Грунтовка shu bilan baqlash bilan sevib tutar yaxshi bo'ladi yana rotpont. Xudo xohlasa bu ham qolib ketadi, endi ayriqlar ham qolib ketadi degan umiddamiz. Yana pastida yo'q, осадка si shunisi yuqorida bor bo'lgani. Balkim 1 kilo og'irlik, balkim 10 kilo og'irlik bilan qolib ketadi bu. Xudo xohlasa bu yoqlarimiz bir 500, 1 tonna og'irlik ushlab turadi bemalol. Bu yoqdagi ishlarimiz ham o'tgan yil ishlab ketgan edik. Pol erganaklarni, shularni. Hozir bu yerdan yana kontordan шифер ni заказ berib keldik. Rekalarni uryapmiz. Shu yerimiz qibla tarafimizdan bu 8 metre, 4 metr o'ra обшивка larimiz bor. 11 dana o'ra обшивка. Hammasini 9 milliondan ozroq o'tdi, 9,5 million so'mlik расход bo'ldi. Bu yoqimiz 370, bunagacha bu yoqdan 70 bor. Shunda 440, bunisini 18,5 metr joyimiz. Beramiz ham 330, bu yoqdan 70 bor, 4 metr. 4 metre 9,5 metr. Aryaqdagi qibla navesimiz 8 metre 4 metr. Jami объем i shu yerlar yana 9,5 million so'mlik material расход bo'ldi. O'ra обшивка lari bilan birga. Xudo xohlasa bitgandan keyin ham videosini ko'rsatib boramiz. Bu yoqda yana qibla tarafimiz, buni mana kontordan qatirib boshladi. Teksa to'g'ri kelmadi, shuni buni sindirib ishlaydi ekan. Ko'p ustalar shuni aytib o'tib ketsa yaxshi bo'ladi. Yana bu qoshimizning tegi yana bir ikadan pastda qolganda to'g'ri o'tib bo'lmaydi yana bu yer, yana. Shuni bir pastroqdan ishlab ketsalar, потолок ka tuzib keyin kelgan odam bir xillarda ishlab ketaveradi. Ish ko'paytirmay. Hozir endi bu yerga Z ishlatish kerak bu ham yopish uchun. Расход ham ko'payadi. Bu yaqini mana 9,5 santimetr, ar yaqini 11 santimetr Z ishlatiladi endi.